Hammaga salom, sizlar bilan Said. Bugun ko'rinmas bola degan kino haqida gaplashamiz. Bu kino o'zbek tiliga tarjima qilinmagan. Shuning uchun kinoni boshidan oxirgacha qisqa qilib aytib beraman. Qani unda boshladik. Voyaga yetmagan Mickey ismli bola maktabga ketish paytida Halloween bayrami uchun ajoyib o'rgimchak odam kiyimini sotib olmoqchi. Ammo magazin yopiq. Maktabda o'qituvchi bolaning telefonini olib qo'yadi. Chunki u sevib qolgan sinfdoshi Stellani yashirincha suratga olgan. Sinfga direktor va Mickeyning onasi kirib kelishadi. Mickeyning onasi Giovanna politsiya xodimi bo'lib ishlaydi. Uning xabar berishicha ularning sinfdoshi 2 kun oldin g'oyib bo'lib qolgan ekan. Kim ko'rgan bo'lsa darhol xabar beringlar deb chiqib ketadi. Mickeyning onasi politsiyada ishlashiga qaramay, sinfdoshlari uni ustidan masxara qilishadi. Ikki bezori maktab hojatxonasida Mickeydan pulni tortib olishadi. Mickey ulardan qochmoqchi bo'lganda, bezorilardan biri paintball quroli bilan uni otadi. Shunda hamma Mickeyning ustidan kuladi. Bezorilar pulni tortib olishganidan keyin Mickeyda juda oz pul qoldi va u Halloween bayrami uchun eng arzon kiyim sotib olishga majbur bo'ladi. Keyin Halloween bayramiga jo'nab ketadi. Bayramda Stella bilan suhbatlashishga jasorat topadi. Shu vaqt bezorilar Mickey yashirincha suratga olgan qizni videosini televizorda qo'yishadi. Stella nima uchun uni suratga olganini so'raydi. Bolakay o'zini noqulay his qilib, hojatxonaga berkinib oladi. Shunda Mickey jag'il ustida Halloweenga sotib olgan kiyimidan uni ko'rinmas qilib qo'yishligini so'raydi va shu daqiqa chaqmoq chaqqanidan chiroq o'chadi. Keyin bola derazadan qochib ketadi. Ertalab Mickey haqiqatdan ham ko'rinmas bo'lib qolganiga hayron qoladi. Bola bu super qobiliyatni qanday ishlatish kerakligini o'ylaydi. U tanasining barcha qismlarini kiyim bilan qoplagan holda maktabga boradi. Uni ustidan masxara qilgan bezorilardan birini ko'rib qolib, undan qasdini olishga qaror qiladi. Shunda bola kiyimini yechadi. Endi uni hech kim ko'ra olmaydi. Keyin u sinf xonasiga kirib, bezoridan paintball qurolini olib, o'qituvchining yonidagi doskaga bo'yoqni otadi. Ikkinchi bezorni esa tennis o'ynagan paytida Mickey unga xalaqit berganidan u raqibiga yutqazadi. Mickey bezorlardan qasdini oldi. Endi u uyga qaytmoqchi bo'lganda qizlarni ko'rib qoladi. Qizlar jismoniy tarbiya darsidan so'ng kiyimlarini almashtirgani jo'nab ketishadi. Bola qizlarning kiyinish xonasiga kirib, ularni kiyim almashtirishlarini tomosha qiladi. Mickey qizlarni tomosha qilgan payt, qizlardan biri sochiqni tashlaganida, sochiq to'g'ridan to'g'ri Mickeyning ustiga tushadi. Shunda bola o'zi bilmagan holda hayajonga tushib, keyin ko'rinib qoladi. Qiz sochiqni olib tashlaganda, bola butunlay yalang'och o'tirgan bo'ladi. Shunda bolaning onasini maktabga chaqirishadi. Onasi u bilan yengil va xotirjam gaplashib oladi. Bola ko'rinmas bo'lish qobiliyatini sir saqlaydi. Shu payt Mickeyning burnidan qon oqadi. Mickey bu uning qobiliyati bilan bog'liq bo'lishi mumkin deb taxmin qiladi. Mickeyning onasiga qo'ng'iroq qilishadi va yana bir o'quvchi Brandon ismli bezori yo'qolganligini aytishadi. O'quvchilar yo'qolganidan hamma xavotirda. Shunda o'quvchilarni tinchlantirish uchun Mickeyning sinfiga psixolog keladi. Bola yana ko'rinmas bo'lib borayotgan tushunib qochib ketadi. Uyda singlisi tasodifan akasining qobiliyati borligini bilib qoladi. Mickey arzon narxga sotib olgan kiyimi uni ko'rinmas qilib qo'ygan deb hisoblaydi. Biroz vaqt o'tib, Mickey ko'rinmas bo'lgan holda onasining telefon suhbatini eshitib qoladi. Onasi uni o'g'il qilib olgan ekan. Ya'ni Mickeyning onasi haqiqiy biologik ona emas. Bola xafa bo'lib plyajga keladi. Bolani sevgilisi Stella ham plyajda ekan. Qiz kachelyani o'zidan o'zi qimirlashini ko'rib qolib, bu arvoq ekanligiga ishonadi. Qo'rqmasdan yoniga kelib, do'st bo'lishni taklif qiladi va qumga smaylik chizadi. Keyin Stella sportzalga mashq qilish uchun jo'nab ketadi. Kechqurun Mickey Stellani uyiga
mehmonga kelib, derazasiga smaylik chizadi. Qiz arvoqni yoqtirib qolib, undan bo'sa oladi. Mikkini hayajon bosganidan ko'rinishni boshlaydi va shunda zo'rg'a qochib qolishga ulguradi. Mikkining singlisi unga Stellaga haqiqatni aytishni maslahat beradi. Mikki Stellaga hamma haqiqatni aytib berish uchun sportzalga jo'nab ketadi. Lekin sportzaliga kiraverishda Mikki Stellani o'g'irlab ketayotganini ko'radi. Bola o'g'rini to'xtatishga harakat qiladi, lekin ularning kuchlari teng emas. Uyda Mikki Stellani o'g'irlab ketilganidan xafa bo'lib, onasiga uning onasi emasligini baqirib aytadi. Ты не моя мать. Shunda shkafdagi oyna uning baqirig'iga sinib ketadi. Keyin bola dengiz bo'yiga jo'nab ketadi. U yerda Andrey ismli ko'r odam uning yoniga yaqinlashadi. Unda odamlarning fikrini o'qish qobiliyati bor ekan. Andrey bolaning biologik, ya'ni haqiqiy otasi ekanligi va u Rossiyadan kelganligini aytadi. Andreyning aytishi bo'yicha, Rossiya mamlakatidagi ayrim shaharlarda radiatsiya oqib chiqish tufayli bir necha odamlar super qobiliyatga ega bo'lishgan ekan. Sibirdagi maxfiy bazada harbiylar super odamlardan foydalanish maqsadida ularning qobiliyatlarini o'rganishar ekan. Super qobiliyatga ega bo'lgan odam qanchalik qobiliyatini ko'p ishlatsa, u shunchalik kuchsiz va betob bo'lishni boshlar ekan. Andrey ham qobiliyatini ko'p ishlatganidan oxir-oqibat ko'r bo'lib qolgan. Uning ustiga barcha super odamlar bepusht. Andrey va Yelenadan tashqari, maxfiy bazada Yelena egizak farzand ko'radi. Egizaklardan biri Mikki. Farzandlarini qutqarish uchun Andrey va Yelena harbiylardan qochib ketishadi. Osonga qochib qutulolmaslikni bilgan Yelena harbiylarni ko'rinmas qobiliyati bilan chalg'itib, Andrey va farzandlarini qochib qutulishiga yordam beradi. Ammo Yelenani o'zini harbiylardan biri otib tashlaydi. Andrey esa Italiyaga qochib ketadi. Italiyada Andrey Giovanna'ning farzandli bo'lishni xohlayotgani haqidagi fikrlarini o'qib, Mikkini eshikning tagida qoldirib ketadi. Bo'lib o'tgan voqealarni aytib bergandan keyin, Andrey o'g'liga Yelenaning kiyimini beradi. U kiyim ko'rinmas odam bilan birga ko'rinmay qolar ekan. Kiyimni bergandan so'ng Andrey qayergadir ketadi. Biroz o'tgach, Giovanna va psixolog Mikkini topishadi va darhol Mikkining o'gay onasi ishga qarab jo'nab ketadi. Psixolog esa bolani uyga olib boradi. Uyda Mikki psixologning qo'lidagi bintga ko'zi tushib qoladi va shu odam Stellani o'g'irlab ketgan ekanligini tushunadi. Psixolog bolani sezib qolganligini bilib, uni qo'lga olishga harakat qiladi. Bola xonaga berkinib olib, otasi bergan kiyimni kiyib, ko'rinmas bo'lib qoladi. Lekin baribir psixolog uni ushlab olganda, bola uni nozik joyiga tepadi. Mikki uydan yugurib chiqib, sinfdoshi bezori bolani mopediga sakrab, tezroq ketdik deb baqiradi. Bola o'g'risidan qochib qutulgach, Mikki bezoriga qobiliyat haqida aytib beradi. Ular do'stlashib, birga Stella va qolgan sinfdoshlarini rus harbiylaridan qutqarishga qaror qilishadi. Shu vaqt ruslar Stellaning super qobiliyati yo'qligiga amin bo'lib, xonaga qolgan ikkita sinfdoshlarini yoniga qamab qo'yishadi. Qizni super qobiliyati bo'lmasa-da, ammo u iste'dodli gimnastikachi va sinfdoshlari yordami bilan u qochishga muvaffaq bo'ladi. Keyin Stella tomga chiqib, projektorga smaylikni chizib, do'stlariga signal beradi. Bolalar smaylikni osmonda ko'rib, portga shoshilishadi. Qizni esa yana ushlab olishadi. Bezori paintball quroli bilan harbiylarni chalg'itganida ko'rinmas Mikki yashirincha ichkariga kirib oladi. Bola qobiliyatidan foydalanib, sinfdoshlarini ozod qiladi. Mikki va uni sinfdoshlari ketmoqchi bo'lishganida, Stella suv osti kemasida qamalib qolgan cholni ozod qilishga Mikkidan yordam so'raydi. Mikkining sinfdoshlari ketishganidan keyin, Mikki va Stella suv osti kemasiga kirishganida, Mikki bu tuzoq ekanligini tushunadi. Mikki va Stella qutqarmoqchi bo'lgan qari chol odamlarga teginishi bilan ularni boshqara olar ekan va aynan u Mikkini yoniga olib kelish uchun psixolog va Stellani boshqargan. Cholni aytishicha, Rossiyada Mikkini biologik onasi Yelena kutmoqda. Lekin Mikki Rossiyaga ketmasligini va Giovanna haqiqiy onadek bo'lib qolganligini aytadi. Shu vaqt Andrey o'g'lining xavf ostida ekanligini his qilganidan Giovanna'ning oldiga keladi. Ular birgalikda portga yetib kelib, Mikkini sinfdoshlarini port portlashidan oldin zo'rg'a qutqarib qolishadi. Ruslar esa suv osti kemasida qochib qutulishadi. Mikki Stellani qutqarmoqchi bo'lganda, yana boshqa super qobiliyati borligini bilib oladi. Bola yangi qobiliyati bilan harbiylarni mag'lub qilib, Stella bilan birga qutqaruv kapsulasida qochib ketishadi.
Keyin xavfsizlik uchun Andrey o'g'lining qobiliyatlarini ko'rgan barcha odamlarning xotirasini o'chirib tashlaydi. Hatto Stella va Giovanna'ning xotirasini ham. Shuning uchun Giovanna bolalarni qanday qutqarganligini eslay olmaydi. Nima bo'lsa ham Giovanna maqtovlarga sazovor bo'ladi. Bo'lib o'tgan voqealardan keyin Mickey o'ziga bo'lgan ishonchini ancha oshiradi va u sevgilisi Stella bilan gaplasha boshladi. Kino tugagandan keyin Rossiyada aslida nima bo'lganini ko'rsatadi. Mickey'nin egizagi hali ham tirik va u boshqa mamlakatda yashamoqda. Harbiylar Mickey'nin o'g'irlashda muvaffaqiyatsizlikka uchraganidan general ayol g'azablanadi. Bu ko'rinmas general ayol aslida Mickey'nin biologik onasi Yelena. Shu bilan kino tugaydi. Agar siz ko'rinmas odam bo'lib qolganingizda nima qilar edingiz? Fikringizni izohda yozib qoldiring. Video sizlarga yoqdi deb o'ylayman. Yoqqan bo'lsa kanalimga o'tsalaring, boshqa zo'r videolar ham bor. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr.